Vijdonli, insofli, yaxshimisan? Yirtilib ketmasin dollar. Ha, bu vijdon bormi? Bor, joniga bor. Ha, bu yangi bozor bilan Chorgo'zarda odam qolmayapti, ilib ketyapsiz. Men kelib to'xtamasimdan ilib olib ketib qolsa. Ha, to'xtang, Jahon aka, to'y nima bo'lyapti, to'y? To'yga men kirrada ortmasam chiqolman, yaxshi bo'lyapti kirra. Aha. Ha, роддом da tug'ilganmisan? Biz ham роддом da tug'ilganmiz aka, роддом da tug'ilamiz. E? Ha, men ham роддом da tug'ilganman. Sal bir xil bo'laylik. Bo'ldi. Ketimdan bir soatdan keyin chiqqin, ilib ketavermasdan. Kunduzi ham Ramazon aytamizmi? Tем более Damas'ni uyga ya. Ro'za keldi, bildinglarmi? Qozonga yo'q, qo'ydinglarmi? От души, bolalar, rahmat. Maza qilib yubordim. Ko'rdingmi, damaschilar sherlik bo'lyapti. Meni kechir. Seni sotib Damas olmasam bo'lmaydi. Damaschilar ishni yorib yuboryapti. Xayr. 9 boqqa bor. Qo'shni, qo'shni, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana o'tgan safar bergan pulingiz bir hafta bo'ldi. Rahmat katta. Vaqtida berganingiz uchun, qo'shni. Mana shu pul xo'p bo'lsin sizga. Sizdagilar ko'paysin. Мужик, damaschi. Assalomu alaykum. Baramjon aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, tuzukmisiz? Aka, 15-ga to'y aytuvdik. Adminis umuman vaqti yo'q deyapti. Aka, shunga 1 minutga bo'lsa ham borib bering, aka. Hamma to'yga boradigan vaqtimiz bo'lganda, xudo xohlasa boshqa safar. Kichkinaligimda haligi qora bulut, ashin aka, tishim ashim bilan chiqqan aka, unadi demang, jon aka. Bahramjon! Hey! 15 число ga Damas berdi uylayotgandik, vaqt bormi? Bo'ldi, vaqt topib boramiz. Ha, bo'ldi uka, kutaman, sizdan chiqmasin. Yo'q, xo'p deyapti. Aka, menga yo'q de. Aka, u qanday? Ular Damashida ishimiz tushib turadi. Damas olaman shekilli.